Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Bu qadimli haftalik istiqlol xabarlari programmamizga kelganlarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Sharq Turkiston Ma'rif va hamkorlik jamiyatida oylik suhbat yig'ini o'tkazildi. Sharq Turkiston Ma'rif va hamkorlik jamiyatining har oy o'tkazib kelayotgan oylik suhbat yig'inining bu oyligi 2 may juma kuni kech jamiyatning chapidagi markazda o'tkazildi. Turkiyada yoshlar masalalariga ko'ngil bo'lish haqida yig'in o'tkazildi. Turkiya Xolisona birlashma fondining uyushtirishi bilan musulmon yoshlar duch kelayotgan ijtimoiy, axloqiy jihatdagi nachar illatlar va bu illatlardan yoshlarni qutuldirish chora-tadbirlari haqida yig'in o'tkazildi. Sharq Turkistonlik o'quvchilar İstanbul Pendik va Taksim maydonida bir qator faoliyatlarga qatnashdi. İstanbulda Türk dunyosini tunishtirish va milliy tuyg'ularni jonlantirish temasi ostida uyushtirilgan faoliyatda, shundaqla Taksim maydonida o'tkazilgan qarindoshlik yurishida Sharq Turkistonlik o'quvchilar qizg'in olqishga erishdi. Urumchi poyezd stansiyasi Xitoy alohida qurolli saqchi qismi tarafidan qattiq muhosiraga olindi. Xitoy ko'chmanlarining Sharq Turkistondagi tunji bekiti bo'lgan Urumchi poyezd stansiyasi oldida portlash voqeasi yuz bergandan keyin Xitoy Urumchi poyezd stansiyasini alohida qurolli saqchi qismlari orqali qattiq muhosiraga olmoqda. Xitoyda odam chanash voqealari ko'paymoqda. Oxirgi yillarda Xitoyda kunsir avj olayotgan odam chanash voqealari diqqat tortmoqda. Shahid Sadriddin Savudning oilasi ishg'olchi Xitoy doiralari tomonidan qo'lga olindi. 30 mart kuni Urumchi poyezd stansiyasi oldida portlash voqeasini sodir qiluvchi deb ayblangan Shayar noyalik 39 yoshli Sadriddin Savudning oilasi Xitoy tajovuzchilarining zulmidan qutula olmadi. Shanxay hamkorlik tashkiloti Sharq Turkiston mustaqilligiga qat'iy qarshi turadiganligini jakarladi. Urumchidagi poyezd stansiyasi oldida yuz bergan portlatish voqeasidan keyin Shanxay hamkorlik tashkiloti o'zining haqiqiy mohiyatini oshkorlab, Sharq Turkiston mustaqilligiga qarshi turadiganligini yana bir qatim jakarladi. Konyada unutilgan diyor Sharq Turkiston nomli yig'in o'tkazildi. 7 may chorshanba kuni Turkiya Konya shahrida unutilgan diyor Sharq Turkiston nomli yig'in o'tkazildi. Uyg'ur xalqi nahiya sirtiga chiqishi uchun yo'l xati olishga majburlanmoqda. Uyg'urlar bir nahiyadan yana bir nahiyaga va yoki bir mahalladan yana bir mahallaga berishi uchun Xitoy doiralari tomonidan yo'l xati olishga majburlanmoqda. Aqsuda voqea yuz berdi. 2 charlash mashinasi portlatilib, 3 saqchi bo'g'izlab tashlandi. 8 may payshanba kuni Aqsu Asr savdo saroyi oldida Xitoy doiralarining qattiq besimiga qarshi fidoilik hujumi yuz berganligi bildirilgan uchurlar bo'lsa-mu, Xitoy doiralari hujum qilguvchi bir Uyg'urni etib tashlaganligini, yana birini tirik tutganligini, o'zidan bir saqchining yaralanganligini e'lon qilish bilan kifoyalandi. Afg'onistondagi ofatga butun dunyo gaz-gachi bo'lib oldi. Afg'onistonda 2 may juma kuni yuz bergan tog' g'ulash ofatida 2500 kishi hayotidan ayrildi. Vafot bo'lganlarning ko'p qismi g'ulab tushgan to'pi ostida qolgan bo'lib, yordamga muhtoj Afg'oniston xalqi hech qanday yordamga erisha olmadi. Nurg'un davlatlar qattiq qayg'urganligini uqtirgandan boshqa hech qanday yordam qo'lini sunmadi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shunday qilib bu qatimli haftalik istiqlol xabarlari programmamiz mush yerda oxirlashdi. Kelar qatimgi programmamizda ko'rishguncha sizlarni Janobi Allohga topshiramiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.